homilador bo'lgan payti bo'lgan. Bu masamdim sen og'ir ko'tarman, o'zingni ixtiyot qil. Pastinli rejim bo'lsa, butta bo'lsa butta uyimizda. Agarda maylin deysa uyinga bor dedim. To'g'ri qilibdi. Shu narsani aytuvdim, men mayli uyga boraman, 2 oy choy turib kelaman dedi. Hayotimizda pastinli rejim degan nima degani bilmaganmiz. Endi hozir hamma kelinlarda shu narsa bor ekan. Men aytayapman-ku. Hamma kelinlarda. Hamma kelinlarda. Hamma kelinlarda. Urfga kirib ketdi deyapman-ku. Mana yangi kelayotgan kelinlar misol uchun jiyanlar uylanadi, kelinlarniki bo'ladi hammasi. Aha. Pastelli rejim deyishyapti-da, qatta sira banisi uyida. Yo, nima degani o'zi? Nima degani u pastelli rejim? Bu masalan ota-bobolarimizda shuncha kelin qilishgan, biz kelin bo'lganmiz. Hayotimizda hali biron marotaba bu ayol homilador bo'lib pastelli rejim degan narsa eshitilmaganda. Ha, endi siz ham ko'p narsaga o'sha paytda balkim tushunmagandirsiz. Shunaqa bo'lgan. Ha, ular balkim shuni bahona qilib ketgandirlar ham. 4 oy o'tdimi, bilmayman. Kelib ko'chani olib ketdi. Demak, yashash maqsadi yo'q ekan-da. Shunaqa deb o'yladim men. Yo, pastelli rejim ko'rgan qopdi, keyin ko'rpalarga yo'q. Kelib ko'chani olib ketdi oxiri. Keyin farzand tug'ildi, tug'ilgandan keyin 1 yosh bo'lishini kutdi. Keyin ajrashib ketdim. Siz borib turasizmi hozir farzand oldiga? Borib turaman, qizim ko'rib. Borib turing, borib turing. Yoshligimizni eslaysizmi Rana opa? Onalarimiz onamizni ketsak, yotgani keldim, onajonsa kerakmas yotishing, bor. Bor ket, uyinga bor. Bor, ering bilan keldingmi? Mana ko'rdingmi? Men yaxshiman mana. Bor ket derdilar-da. Xafa bo'ladik, onam bizni yomon ko'rar ekan-da, sog'inmagan ekan-da deb. Yo'q, onalarimiz to'g'ri degan ekan. Yana boshqa gap bor edi. Ha. Voy, 2 kun oldin kelib ketuvding-ku, nima qilyapsan? Nima kelyapsan? Ha, sansirab yuribsan. Ha. Shunaqa deyshar. Bor uyinga ishingni qil. Ha. Yo, undan hamchi vahmaga tushadi. Tinchlikmi deb. Ishdan 2 kun ketma-ketgacha tinchlikmi deb. O'zini uyi becherani. Ha. Sen vahmaga chiqib qo'ydi onasini ham otasini. Tez-tez telefon qilsa ham. Ikki kecha o'tgan kuni kelgan odam yana nimaga keldi? Tinchlikmikin deydi-da. Mana, ha deb balinsaga yotqizasizlar, pastelli rejim deydi, boshqa deydi. Kelinlar topib olgani faqat keyin davolanishim kerak ekan, davolanishim xuddi butun dunyo hech qaysi ayol homilador bo'lmagan, bu homilador bo'lgan, biram uyatsiz bo'lib ketyapti yoshlar.